Xo'p, ushbu modellarimiz ham hozirgi kunda juda ham ommalashgan bo'lib, qo'llari ham mana mexanizmli bo'ladi. Qo'llari juda ham sifati a'lo bo'lgan o'sha 3,8, ya'ni 3,888 raqamli modelimiz. Oyoqlari ham mana yog'ochdan, hamma yog'i Yong'oq. juda ham mustahkam bo'lgan, Yong'oqdan yong'oq ishlangan. Materialidan albatta. И yana plyus tarafi, dekorlari ham shipon bo'lgan. Bu modelimiz razmeriga keladigan bo'lsak, 240 ga 340 razmerda. Ukam, buni nechi pul qilib beramiz kuzatuvchilarimizga? Kuzatuvchilarimizga, aka, o'zi aslida 10,5 million so'm sotilgan bu modelimiz, 10 million so'm qilib beramiz. Yo'q. Bitta bomba narx qilaylik. Bitta Nechi pul bomba narx. qilamiz? Kuzatuvchilarimiz uchun shuni stoli bilan birgalikda 8 milliondan chiqarib beramiz. 2 Beramiz. Million скидка qilib yubordik. Bo'laveradi. Faqat Nomerlarni video ostiga joylaymiz albatta. Qo'ng'iroq qilsangiz, O'zbekistonni xohlagan joyiga chiqarib beramiz albatta. Faqat kommentariy yozib, layk bosib, поддержка qilib turasizlar. 10 kun скидка da shunaqa Eng narxda bo'ladi. Asosiysi shu esdan chiqmasin.